60 yoshingizda ham 150-20 yoshli bo'lib turadi. Agar hozir masalan ko'rsatadigan bomba kremni ishlasanglar. Birinchi bo'lib, toza yuzga vatniy diskka olib, nikotinoviy kislotani vatniy diskka to'kib, yuzinglarni yaxshilab pitovat qilib artib olamiz. Metil uracol olasizlar, idishga chiqamiz. Ichiga ayvitni teshib solasizlar. Tayyor bo'lgan smesimizni aralashtirib yuzimizga suramiz. Bu kremni har kuni suradigan bo'lsanglar, bir oyda yuzinglardagi dog'laringlar oqarib, yuzinglar yiltillab, tarang bo'lib, mayda ajinlik ketib, idealniy bo'lib qoladi.